Assalomu alaykum, hurmatli gruppadagilar, kanalimiz a'zolari, YouTube a'zolari. Mana Zubir 11:10, 11:15 Bartovoy Friza deganda, mana shunaqa deyiladi. Reduktorlari ham Bartovoy bo'ladi, mana shunaqa bo'ladi. Mana Bartovoy Friza. Bunda ikkitali plyu bo'ladi, sedenasi bo'ladi. Frizasi Bartovoyli bo'ladi. Frizasi teks bo'ladi, mana bunaqa. Teks turadi. O'rtasi chiqanaqa reduktorli bo'lmaydi. Mana bu orqali bo'lib, yondan sep orqali ishlatib beradi frizani. Xo'p, bunda qo'shimcha katta dinamo bo'ladi. Mana bular hali o'rnatilgan yo'q. O'rnatiladi hali. Kalitda rushnoy zavodi bo'ladi. 11:10 11:15. Bartovoy frizalar, mana shunaqa Bartovoyli deyiladi bular. Xo'p. Qizil rangli, ko'k rangi bo'ladi. Hammasida friza puliga sedenasi qo'shib beriladi. Xo'p, bular mahallada biriktirilgan hokim yordamchi orqali ham qilib yuraveramiz, u muammo emas. Kredit bo'yicha, mahalla krediti bo'yicha ukam bilan gaplashasizlar. 90lik 005 41 45 butun respublika bo'yicha amal qiladi. Naqd optimga oladiganlar bemalol telefon qo'yasizlar. Mening nomerim 90lik 370 02 80. Xo'p, butun respublika bo'yicha yetkazib berish xizmatlarimiz bor, faqat pullik bo'ladi yetkazib berish. Mana 196 Zubir motobloklarini 192, 195, 196, 11:00 Bartovoylar 11:10, 11:15 hammasidan bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Qashqadaryodan filialimiz bor, Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida. Narxlar o'zgarmaydi, bir xil narxlarda qilib yuraveramiz.